Programmerimizda Python dasturlaştıra. Demek bu dasturlaştırda navbatdagi derslerini ko'rishni boshlaymiz. Joriy dersimizde Python dasturlaştırda turli xil amallar, operatorlar qaytarishda amalga oshirilishini o'rganib chiqamiz. Demak, PyCharm'dan ham foydalanishimiz mumkin bo'ladi shu o'rinda, lekin ko'rishimiz kerak bo'lgan amallar biroz sodda bo'lganligi sababli uni boshqarishimiz ham tushunishimiz oson bo'lishi uchun ushbu konsoldan foydalanib o'tamiz. Python konsolini o'rnatib o'tgandek, interpreter. Demak, biz boshladik. Aynan ushbu o'rinda, bir avvalgi darsda ham bir ko'rgan edik, sodda ko'rinishda ifodalashimiz mumkin raqamlarni yig'indisi, ayirmasi, qaytarish ifodalanishini quyidagi holatda ko'rishingiz mumkin. Ixtiyoriy ravishda ifodalab boraverasiz. Bir emas, bir nechta ko'rinishdagi amallarni ham ushbu o'rinda belgilab o'tish mumkin bo'ladi. Buni ko'rib turganingizdek, 7 space tashlagan vaqtimizda ham hech qanday ahamiyati mavjud emas. Mana. Bilamanki, ushbu holat tushunarli bo'ldi. Amallarni esa alohida belgilab o'tishimiz ham mumkin. Qavslar orqali ham ifodalab yozishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, quyidagi ko'rinishda qavs orqali mana natijalar qayd etilib boraveradi. Mana. Shu narsaga e'tibor qarating, mana yuqorilarda ham o'rin egallagan. Biz hozir butun sonlar bilan ishlayapmiz, faqat bu yerda esa haqiqiy sonlar to'plami e'lon qilinayapti. E'tibor bersangiz, nuqta orqali qandaydir alohida qiymatlar ham berib borilayapti. Python dasturlashtirilida bo'lish amali bajarilganda qaytariladigan qiymat float toifasiga tegishli bo'ladi. Quyidagi tarzda yozishimiz mumkin. Float, ya'ni bu haqiqiy sonlarni bildiradi. Qolgan narsa esa integer butun sonlar ekanligini anglatadi. Manfiy sonlarni ham yozib o'tishimiz mumkin. Mana manfiy sonlar ustida amallar ham bajarishimiz mumkin quyidagi ko'rinishda. Bu ham sodda ko'rinishda taqdim etilgan. Boshqa dasturlashtirlarda bo'lgani kabi, bu yerda ham turli exceptionlar mavjud. Ya'ni eng ko'p tarqalgani sonni 0 ga bo'lish. Mana. Agar qandaydir sonni 0 ga bersak, bizda 0 division error chiqadi. Division by 0 xatolik e'lon qilinadi. Sodda ko'rinishda taqdim etilgan. Xo'p, endi floatga to'xtalgan ekanmiz, shularga alohida e'tibor qaratishimiz lozim bo'ladi. Floatlar, aytib o'tganimizdek, butun bo'lmagan son, ya'ni haqiqiy sonlar hisoblanadi. Quyidagi nuqta orqali ifodalanadi. Odatda bo'lish amalida bularni ko'p uchratishimiz mumkin. Masalan, 3 ni 4 ga bo'lamiz. Mana 0.75 ko'rinishida. Umuman bundan tashqari, yana shunga e'tibor qaratish lozim, butun sonlarni bo'lsak, natijasi ham butun son ekanligini bilib tursak ham lekin bizda natija baribir haqiqiy son qaytariladi. Python'da mana 8 ni 2 ga bo'layapmiz, 4 butun son, lekin 4 butun 0 ko'rinishda ifodalanyapti. Qolaversa, agar biz taqdim etmoqchi bo'lgan ushbu amalimizda kamida bitta butun son qatnashadigan bo'lsa ham, natija butun sonligicha, haqiqiy son qatnashadigan bo'lsa, haqiqiy sonligicha davom etib ketaveradi. Mana e'tibor bersangiz 42.0, masalan 4 plus 5.0 qilsak, agar mana 9.0 ko'rinishida. O'zi bo'ldi, bu yog'i ketaveradi. Demak, bu bizda floatni bildiradi. Demak, xuddi shu o'rinda raqamlarni qandaydir bir darajaga ko'tarishga ham to'g'ri kelib qolishi mumkin. Bu qanday amalga oshiriladi? Bizda asterisk operatorini, ya'ni ushbu yulduzcha operatorini biz ko'paytirish sifatida foydalanadigan operatorimizdan 2 marotaba yozadigan bo'lsak, bu bizda sonni darajaga ko'tarishni bildiradi. Masalan, 2 sonini 5-chi darajaga ko'taradigan bo'lsak qanday bo'ladi? Mana 32 ko'rinishida. 10 ni qandaydir 10-chi darajaga ko'taramiz. Mana quyidagi holatda. Bu ahamiyati yo'q, masalan, agar sonni ildizdan chiqarmoqchi bo'lsak ham xuddi o'sha sonni mana 1 taqsim 2 darajasiga ko'taradigan bo'lsak, bizda natija qayd etiladi. Sodda misol sifatida taqdim etilyapti.
quotient and remainder tushunchalari mavjud. Xo'p. Bizda yana operatorlardan biri quyidagicha operatorimiz mavjud. Ikkita slash orqali foydalanadigan operator. Bunda nima holat yuzaga keladi? Mana e'tibor qarating. 20 ni quyidagi belgi orqali foydalanamiz va 6. Demak, bu bizda floor division deyiladi. Ya'ni qandaydir bir sonni ushbu sonda bo'lish amalini bajarsak, natija qandaydir haqiqiy son bo'lsa, o'sha haqiqiy songa eng yaqin kichik butun sonni qaytaradi. Masalan, 20 ni 6 ga bo'layapmiz. Bizda bu yerda 3 butun raqamlar ketma-ketligi taqdim etiladi. Mana 20 ni 6 ga bo'lsak, 3 butun 3 3 3 ko'rinishida. Agar biz ikkita slash orqali foydalanadigan bo'lsak, bu floor'ni ta'minlab beradi. Mana boshqa dasturlashlarda mavjud bo'lgan floor'ni, ya'ni ushbu songa eng yaqin bo'lgan eng kichik butun son qaytariladi. Mana bizda 3 qaytarilyapti. Boshqa misolda ko'ramiz. Masalan, deylik 29 bo'lamiz 3 ga. Quyidagi tarzda ifodalasak, bizda 9 ifodalanadi. O'zini bo'ladigan bo'lsak, mana 9.6 ko'rinishda ifodalanadi. Aynan shu songa yaqin. Bu yaxlitlash ma'nosida tushunmang, bu yaxlitlash emas bu. Shunchaki faqat butun qismini olib tashlayapti. Shunga eng yaqin takvillik asr qismini olib tashlayapti va butun qismi qolayapti bizda. Endi qoldiqni aniqlashimizga ham to'g'ri kelib qolishi mumkin ba'zi bir o'rinlarda. Unda qanday ifodalaymiz? Masalan, protsent orqali yozamiz. 10 3 ga bo'lsak, bizda nechi qoldiq qoladi? Demak, bir qoldiq qoladi. Aynan shu tarzda ifodalab boraveramiz. Masalan, 10 ni 6 ga bo'lamiz. Bizda natija 4, ya'ni 16 ga bo'lsak, natija qaytariladi. Bittadan bo'lib va 4 qoldiq qolyapti. Shu tarzda ifodalanadi. Boshqa xil misolda 45 ni qoldiqli bo'lamiz 8 ga. Mana bizda 5 qoldiq qolyapti. 45 ni 8 ga bo'lsak, o'zi mana 48 ga bo'lsak 5, yana bizda 5 qoldiq sifatida bu yerda qaytarilyapti. Umuman olganda bu holatlar sizlarga tushunarli bo'ldi. Bularni ham ahamiyati yo'q. Quyida ko'rinishda ifoda shaklida ham yozish imkoniyatiga egamiz. Quyidagi tarzda. Demak, nima natija qaytarilishi mumkin shu o'rinda? E'tibor bering. Mana 5 ni 2 ga bo'lib biz bu yerdan butun qismini olishimiz kerak bo'ladi. Masalan, 5 ni 2 ga bo'lsak 2 aloqada qaytarilyapti bizda. 2 o'zi 2.5 bo'lyapti bu yerda, lekin floor qismini olsak 2 natija qaytariladi. 7 ni 2 ga qoldiqli bo'ladigan bo'lsak, bizda 1 natijasi qaytarilishi kerak. Demak, mana bizda 1 natija sifatida qaytarildi. Umuman Pythonda berilgan eng sodda ko'rinishdagi amallar ketma-ketlik aynan mana shulardan iborat. Bulardan keyinchalik dasturlar tuzish jarayonida istalgan o'rinda masala shartiga mos ko'rinishda tanlab olishimiz mumkin bo'ladi. Bizda esa hozircha shular, navbatdagi darslarda boshqa imkoniyatlar bilan tanishishda davom etamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, bizdan uzoqlashmang. Programmerus, kechagidan-da yaxshiroq bo'ling.